Barchaga assalomu alaykum do'stlar, yek O'zbekiston Hoji begimiz kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, mana bugun bir akamiz 200 tup Pavloniya ko'chatini ketgan ekan. Shu ko'chatlarni Biagomusga o'tkazishyapti. Shuni videosini olib tashlab yuborishgan ekan. Shuni sizlar bilan bo'lishmoqchimiz, xudo xolasa buni effektlarini ko'ramiz. Hali bu bundan keyin yana solinadi. Bu ko'chatni ketirgandagi birinchi berilayotgan tashlanayotgan Biagomus. Xudoga shukur, mana oddiy odamlar ham Biagomusga o'rganyapti. Nafaqat gulchilar, ko'chatchilar, teplitsachilar, mana asta-sekinlik bilan hamma o'rganyapti bu narsaga. Videoni ko'ringlar, ma'qul kelsa kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa ko'plab videolarni yuklab boramiz kanalimizga. Mana ko'rishlar mumkin, shu ko'chatlar tagiga kavlangan joyga yarim kilo atrofida Biagomus tashlangan. Bu ko'chatni o'sha o'rnashib ko'klab olish uchun bundan keyin yana tashlanadi. Mana jami 200 tup Pavloniya ko'chati bor bu yerda ekilyapti. Mana mabiyoqlarda ham bor. Hammasiga Biagomus tashlanilgan mana.